Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugungi darsimizda sizlar bilan qatlam stillari haqida gaplashamiz va ularning imkoniyatlarini ko'rib chiqamiz. Demak, e'tibor bersak, o'ng tarafda layers bo'limida pastki qismida fx funksiyasi mavjud. Buning ustiga bossak, qatlam stillari chiqadi. Bulardan birortasini tanlab, maqsadli ravishda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Deylik, hozir bizda bitta surat tanlanib turibdi va drop shadow tugmasini bosdik. Mana shunda bizga alohida layer style degan oyna ochiladi. Ya'niki stil qatlamlar uchun beriladigan stillar oynasi. Demak, drop shadowga e'tibor bersak, drop shadow tanlangan holatda turibdi. Birozgina o'sha yon tarafga qo'yib olamiz. Oynamiz katta bo'lganligi uchun o'sha suratimizni to'sib qo'ymasligi kerak. E'tibor bersak, hozir berilgan soya pastga berilgan ekan. Biz sichqonchani ushlab turib, ya'niki aynan surat ustiga sichqonchani ushlab, soyani har tarafga yo'naltirishimiz mumkin bo'ladi. Deylik, soyani shaffofligi opacity qismida beriladi. Mana shaffofligini hozir 100% ga qo'yib qo'ysam, qop-qora bo'lib ko'rinyapti. Kamaytirganim sari ochroq bo'lib ko'rinadi. Bundan tashqari distance, ya'niki masofa. Hozir biz sichqoncha bilan yuritib ko'rgan narsamiz. Bu yoqda alohida distance bo'limida ham buni amalga oshirish mumkin. Distance ni misol uchun 0 ga qo'ydim. Aynan shuni tagida turibdi. Spirit, ya'niki tarqalishi. Buni yana ham yaxshiroq tushunib olish uchun hozir ko'rsataman. Mana spirit holati bizda 0 yoki 100% ga qo'yganimiz bilan sezilmayapti. Nimaga deyilsa, size holati 0 da turganligi uchun. Biz size ni ko'tarsak, spirit ni kamaytiradigan bo'lsak, mana shu holatda e'tibor bersak, soyamiz blur ga o'xshab, ya'niki juda ham bir quyuq ravishda tarqaladi. Juda ham mayin holatda. Buni misol uchun ko'proq chiqarib, yon tarafga chiqarib, tepaga chiqarib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki o'sha distance 0 ga qo'yadigan bo'lsak, har tarafidan e'tibor bersak, bir xil holatda soya chiqmoqda. Size nima qilyapti? Mana shu soyani diapazonini, ya'niki tarqalish hududini belgilab beryapti. Buni kamaytirganimiz sari soya mana kichrayib, kirib ketib qolyapti. Ko'paytirganimiz sari ko'proq ko'rinyapti. Opacity ni ko'taradigan bo'lsak, bu yana ham aniqroq ko'rinyapti. Pasaytiradigan bo'lsak, ochiqroq holatda tasvirlanyapti. Endi angel nima? Angel qaysi tarafga o'sha soyani yo'nalishi. Misol uchun mana distance ni qaysidir tarafga mana chiqardim. Hozir e'tibor bersak 145 gradusga mana shu tarafga soya tushyapti. Agar gradusni angelni o'zgartiradigan bo'lsak, u boshqa tarafga yo'naladi. Mana misol uchun tepaga yo'nalyapti hozir soya mana. Mana shunaqa maqsadlar. Distance ni pastga tushirib qo'ysak, ya'niki 0 ga tushirib qo'ysak, u har tarafidan bir xil holatda chiqib turadi, qaysidir tarafga yo'nalmaydi. Xo'p, endi opacity'sini biroz ko'taramiz. Shunda soya yana ham aniqroq bo'ladi. Size ni esa biroz kichraytiramiz. Mana shu holatda, ya'niki mayin soyaga erishsak bo'ladi. Endi OK tugmasini bosamiz. Hozir e'tibor bersak, buning tagida nima paydo bo'ldi? Effect drop shadow degan alohida effekt paydo bo'ldi. Aynan ushbu suratimizda. Yonida alohida tepaga kiritib qo'yadigan strelka bor. Uni ustiga bir marta bossak, xuddi shunda bunga berilgan fx ni, ya'niki bunga berilgan qatlam stilini nima qiladi? Ko'rinmas holatga kichraytirib qo'yadi. Yoki mana shu strelkani bosib, uni ochib olishimiz mumkin. Effektni ustiga bir marta bossak ko'ziga, u soyani nima qiladi? Yo'qotadi. Ko'rsatmasdan turadi. Ustiga bir marta yana bosib, xuddi shundoq soyani ochib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi yana bir boshqa turdagi deylik qatlam stilidan foydalanamiz. Stroke deb nomlangan qatlam stilini tanlaymiz. Bu nima qiladi? Bu chetki qismlarida, ya'niki atrofida deylik chegarani hosil qiladi, ya'niki chiziq hosil qiladi. Xo'p, size bu. Mana hozir bizda inside bo'lib turibdi, ya'niki ichiga. Outside bo'lsa, mana tashqarisiga xuddi shunaqangi chiziq hosil qiladi. Biz hozir inside yoki center qiladigan bo'lsak, yarmi tashqarida, yarmi ichkarida holatda ko'rinadi. Mana opacity ni pasaytirib ko'radigan bo'lsak, bu narsa seziladi. Xo'p, opacity ni pasaytirsam ham menimcha sezilmayapti. Mayli, opacity ni maksimalga ko'tarib qo'yib, positionni inside ga qo'yamiz, ya'niki ichidan mana shunaqa liniya hosil qilamiz. Liniyani biroz ingichkaroq qilamiz. Deylik, bu yoqdan color qismidan rangini o'zgartirishimiz mumkin. Deylik, mana qizil rangga qo'ydim. Xo'p, bundan tashqari deylik, yana bilishimiz kerak bo'lgan narsalar, stroke ga tegishli bo'lgan narsalar shugina, juda ham kam ekan. E'tibor bersak funksionallari. OK tugmasini bosdik. E'tibor bersak, bu yerda yana stroke hosil bo'ldi. Endi tasavvur qiling, mana shu stroke ni yana bermoqchimiz, ya'niki yana qo'shimcha stroke bermoqchimiz. Bunda fx ni yana bosamiz. Xuddi shundoq stroke qismiga yana o'tamiz. E'tibor bersak, alohida stroke bo'limining oldida plus tugmasi bor. Ya'niki yana stroke qo'shsa bo'ladi.
inner shadowda ham bor. Ya'ni color overlay, gradient overlay va drop shadowda ham xuddi shunday imkoniyatlar bor. Bu nimani anglatadi? Ya'niki bir necha marta ko'proq bersa bo'ladi degan narsani tushuntiradi bu. Ya'niki mana shu strokening oldidagi plusni bir marta bosaman, stroke yana bitta chiqdi. Endi men ikkinchisiga o'taman-da. Buni deylik rangini boshqa rangga qo'yaman. Qora rangga qo'ydim misol uchun. Hozir ikkalasini ham o'lchami bir xil bo'lganligi uchun ko'rinmayapti. Mana inside holatda turibdi. Deylik size-ni kattaroq qilamiz. Mana tagidan chiqib kelyapti. Endi buni nima qilsak bo'ladi? Joyini o'zgartirsak bo'ladi. Qorani misol uchun tepaga yoki qizilni pastga qilsak, mana qorani tepaga qilsak, hozir qizil ko'rinmay qolishi kerak. Tepaga chiqarishim uchun nima qilaman? Pastdagi strelkadan foydalanaman. Bir marta bossam, mana qorani tepaga chiqardi. Yana almashtiraman desam, xuddi shunday strelka bilan joyini almashtirib olishim mumkin bo'ladi. Hozir mana shu holatda e'tibor bersak, biz nima qildik? 2 qavatli stroke hosil qildik. Yana qo'shib yana ham qavatlarni, ya'niki qatlamlarni ko'paytirishimiz mumkin bo'ladi. E'tibor bersak, bu yerda ham o'sha asosiy o'sha layerimizning effektlar bo'limida ham alohida ular namoyon bo'lyapti. Ya'niki bittasini mana o'chirib turishimiz va holatini ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi bundan tashqari ushbu stilni boshqa suratlarga ham nusxa olishimiz mumkin yoki alohida har biriga berib chiqish bu qanchadir vaqtni oladi. Photoshopda yaxshi imkoniyat borki, mana shu suratni oldidagi fxni alt tugmasini bosib, sichqonchaning chap tugmasini bosib nusxa olishimiz mumkin bo'ladi. Mana altni qo'yib yormagan holatda buni oldimda, ya'niki chap tugmasini bosib, sichqonchani altni qo'yib yormasdan buning ustiga olib kelib tashlab yordim, ya'niki sichqonchani qo'yib yordim. Altni keyin oxirida qo'yib yoriladi. Mana shunda e'tibor bersak, bundagi soya va chetidagi o'sha alohida ramkalari bilan qo'shilib berildi. Yana bunisiga ham xuddi shuni beramiz. Buning uchun altni bosdik, altni qo'yib yormagan holatda sichqonchaning chap tugmasini bosib, uni ham qo'yib yormasdan suratni ustiga olib keldim va sichqonchaning chap tugmasini qo'yib yoraman. Altni ana undan keyin qo'yib yoramiz. Mana shunda e'tibor bersak, uchalasida ham bir xil effektlar berildi. Effektlarni mana shunday holatda qisqartirib, yig'ib qo'yishimiz mumkin. Kerakli vaqtda uni ochib, yana deylik qaysidir qismini misol uchun tanlab, deylik yoki qaysi birnidir misol uchun sichqonchaning o'ng tugmasini bosib, nima qilishimiz mumkin bo'ladi? Disable layer effects, ya'niki buni o'chirib qo'ysak bo'ladi. Mana shunday holatda hammasini o'chirdi e'tibor bersak. Yoki deylik biz qaysi birinidir olib tashlamoqchimiz. Bunda nima qilamiz? Mana sichqonchaning bu qismiga o'tdik. Mana drop shadow e'tibor bersak belgilanib turibdi. Ustiga bir marta bossak, bu drop shadowga o'tadi. Mana shu belgilanganlikni olib tashlashimiz kerak. Mana olib tashlasak, bundan nima yo'qoldi? Mana boshqalarida soyalar bor. Mana shunday, ya'niki atrofiga shunaqa shaffof bo'lgan soya tarqalib turibdi. Bunda esa yo'qoldi. OK tugmasini bossak, bu soyasiz holatda saqlanadi. Xuddi shunaqa uslublar bilan biz bunga soya berib, olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, mana shu ishlarimizni hammasini alohida nima qilishimiz mumkin? O'zimiz uchun saqlab olishimiz mumkin stil sifatida, ya'niki keyinchalik yana foydalanamiz degan maqsadda. Buning uchun window bo'limiga o'tiladi. U yerdan styles bo'limiga o'tamiz. Alohida styles bo'limini ochib olamiz. Xo'p, bu yerda styles bo'limi menimcha mana bu yoqda ekan. Buni alohida men pastga qo'shib olaman. O'zimni deylik asosiy ishlatiladigan panellarimni qatoriga qo'shib oldim. Mana stylesga o'tdim. Bu yerda standart stillar bor, ya'niki mana basic holatda mana nature'da ishlatiladigan alohida stillar mavjud. Shularning qatoriga men aynan mana shu stilimizni qo'shmoqchiman. Buning uchun nima qilaman? O'sha deylik qaysi stilni qo'shamiz? Misol uchun mana undagimi, bundagimi? Hammasi uchalasi ham bir xil stil. O'shaning uchun birorta suratni tanlayman. Mana shu suratdagi stilni qo'shmoqchiman. Pastida tugmasi bor, ya'niki add new style degan. Mana shuni bosib, yangi stilni hosil qilamiz. Nom beramiz. Misol uchun stroke and shadow deb qo'ysam, misol uchun stroke va soya, ya'niki chetidagi chiziq va soya deb turib nomladim. Va e'tibor bersak, add to my current library desak, bu o'zimizni kutubxonamizga ham qo'shib qo'yadi. Bu kutubxona nimaligini hozir ko'ramiz. OK tugmasini bosdik va e'tibor berib mana layerga o'tadigan bo'lsak, bizga alohida mana shuni qo'shib berdi. Endi tasavvur qiling, bundagi o'sha fxni men shundoq ustiga bosyapman. Fxni ustiga sichqonchaning chap tugmasini bosib, pastga olib turib, aynan mana shu o'chirib tashlash uchun men nima qildim? Savatchani ichiga sovordim. Nima qildi? Bundan stil o'chib ketdi. Endi
bunga bermoqchi bo'lsam, buni ustiga bir marta bosaman, aynan stil bo'limiga o'tib, o'sha men saqlab qo'ygan stilni ustiga bir marta bossam, bunga xuddi shu stilni berib qo'ydi. Ya'niki bu vaqtdan yutish va ishni samaradorligini oshirish uchun juda qulay narsa. Bundan tashqari, deylik, hozir biz libraryga qo'shdik aynan shu stilimizni, buni ham ko'rib olamiz. Buning uchun libraries bo'limiga o'tamiz. U yerdan deylik o'zimizning shaxsiy profilimizga kirib olgan bo'lishimiz kerak, ya'niki Adobe'dan ro'yxatdan o'tib, ana unda biz nima qilamiz? Bu layers styles degan alohida bo'limga bizni o'sha hozir saqlab olgan stilimizni qo'shib qo'yadi. Biz xohlagan vaqtimiz, xohlagan kompyuterimizdan o'zimizning profilimizga kirib, ya'niki ushbu stildan foydalanish imkoniyatini beradi, aynan libraries bo'limi. Shu jihatdan ham librariesga qo'shish afzal, qachonki siz uni doimiy ravishda foydalanishga maqsad qilgan bo'lsangiz. Ana endi bundan tashqari mana shu bergan hozir e'tibor bersak stillarimizni alohida guruhga ham berish mumkin. Ya'niki guruh tuzishni o'rgandik oldingi darslarimizda. Pastdagi mana shu guruh tugmasini bosib, yangi guruh tuzib olishimiz mumkin ekan yoki Ctrl G tugmasini bosib ham tuzib olsak bo'ladi. Bu narsalarni albatta ko'rdik. Hozir men ikkita tuzdim, o'sha bittasini o'chirib tashlayman mana. Bu guruhni tepaga qo'yaman va bu guruhni ichiga mana shu deylik 3 ta suratni joylashtiraman. E'tibor berdik. Ana endi men bu fx ni olaman-da guruhga berdim. Mana guruhni o'ziga berdim. Bundagi fx larni nima qilaman? O'chirib tashlayman mana. Bunisini va keyingisini ham o'chirib tashlayman. Fx ni nima qildim? Gruppaga o'tkazib qo'ydim. Misol uchun suratlar degan guruhga mana fx ni o'tkazib qo'ydim. Avtomatik mana e'tibor bersak, guruhdagi stil avtomatik bularga ham ta'sir qilyapti. Mana misol uchun buni effektini o'chirsam, hammasida o'chyapti. Yoki deylik mana guruhni ichida bo'lganligi uchun bular, mana hozir fx ni qisqartirib qo'yaylik. Xo'p, guruhni ichida bo'lganligi uchun avtomatik hammasiga ta'sir qilyapti. Mana misol uchun birorta suratni guruhdan tashqariga chiqarsam, u mana tashqarida bo'lganligi uchun u effekt, ya'niki chetiga berilgan o'sha asosiy effektlar, stillar bunda ko'rinmayapti. Demak, ushbu darsimizda qisqacha bo'lsa ham sizlar bilan layer style, ya'niki qatlam stillari haqida gaplashdik. Keyingi darslarimizda albatta bu mavzularni yana davom ettiramiz. Keyingi darsimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.